Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Elmurod Muqiyev. Azizlar, Alloh nasib qildi yana bir xonadonga quvonch ulashgani YouTube'da Elmurod Muqiyev kanali kutilmagan sovg'a loyihasi jamoasi hamda musofir ovozi jamoasi birgalikda Alloh nasib qilib Surxondaryoni Qumqo'rg'onni yangi yeridamiz. Alloh nasib bugun onaxonimizga musofirlikda yurgan farzandlari nomidan kutilmagan sovg'alar qilib kelganmiz. Yubiley to'ylariga xudo xohlasa esda qoladigan, yodda qoladigan qilib o'tkazamiz degan umiddamiz. Siz bugun mana shu Shohruxbek o'g'lingiz musofirda yurgan Shohruxbek o'g'lingiz qolaversa Safarxon opamiz nomidan ota-onamga tabriklarim loyihasidan bugun mehmonlarimiz tashrif aylab turibdi. Hurmat va ehtirom ila davramizga mana shu tabriklar loyihasidan tashrif aylagan Elmurod Muqimov YouTube ijtimoiy tarmoqlarda barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan do'stlarni, qadrdonlarni badiiy maydonimizga, onajonlarimiz qarshisiga taklif etamiz. Chiroyli sovg'alarni arvohon eshitadi, marhamat. Assalomu alaykum barcha barchalaringizga. Allohga shukrona bo'lsinki, qaraysizlarki bir fayzli, barokatli kunlarning birida Allohim nasib qildiki, mana musofirlikda yurgan Shohruxjon nomidan YouTube'da Elmurod Muqiyev kanali kutilmagan sovg'a loyihasi jamoasi hamda bizni Odida do'stlarimiz Musofir ovozi kanali nomidan bugun xosiyatayiz shukrona kunlaringiz bilan tabriklagani kelib turibmiz. Tug'ilgan kunlaringiz, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin, yubiley to'ylari muborak bo'lsin xonadonlaringizga. Alloh nasib, sizni hozirgi kunda musofirlikda yurgan farzandingiz Shohruxjon hamda musofirlikda yurgan opangiz bor ekan, u kishilarni nomidan kelganmiz. Ular shunaqa so'zlarni aytishdi: Elmurod aka, Alloh nasib qilib mana rizqimiz, nasibamizni terib biz musofirlikdamiz, onajonimiz yonidamizmiz. Lekin bizni ham yurakda niyatlarimiz bor onajonimiz uchun. O'shalarni bizni nomimizdan aytasiz degandilar. Alloh nasib qilib akajon xonadonlaringizga mehmon bo'lib keldik. Onajonimni umrlari uzoq bo'lsin. Allohim nasib bizni farzandlarimizni baxtini ko'rsin. Xudo xohlasa Alloh nasib, Xudo xohlasa farzandlar yig'ilib onajonimizni umra safarlariga yuborib hojionalar qilish biz farzandlarga nasib qilsin deb chiroyli niyat qilgan ekan. Alloh nasib, onajonim shu farzandingizni niyatlari, istaklari negizida siz uchun opajonim kelasiz, o'rtadagi yasir kiyimdagi opa keling. Siz uchun Islom dinining muqaddas kitob hisoblangan har birlaringiz o'qisalaringiz bo'ladi. Qur'oni Karim, Zamzam suvi misol, mustakbarlar olib keldik. Mahkam ushlab niyat qilasiz onajon. Alloh nasib, Xudo xohlasa shu Zamzam suvlar biz olib kelgan bo'lsak, Xudo xohlasa baytullohlarga borib o'zingiz savob qilib farzandlar haqiga duo qilish nasib qilsin. Bitta chiroyli qarsa chalib qo'yaylik. Musofirlikda yurgan o'g'lingiz nomidan borolmadim degan qo'shiq. Ko'zlaridan yosh oqdi marjon, marjon. Yo'llaringda sor intizor kutar hamon. Yuragim yuragimni alam yomon. Onamim sog'inganda borar. Alloh nasib, yaxshi niyat qilamiz. 100ga, 150ga kirib demaymiz, chunki Allohimiz Alloh bergan umrni ko'ring. Alloh bergan umrda boshqa yaqinlar, qarindoshlar bilan birgalikda doim to'y tomoshalardan boshlanib chiqasiz. Yana qo'shimcha sovg'alarimiz bor, uni chiroyli qo'shiqlar birgalikda sovg'alarni topshiramiz. Mana boyligim, eng chiroyligim.
onajonim, onajonim, siz mehribon onajonim, sizga qo'shiqlar bilan yillarni topshiramiz. Ketdi. Mana boyligim, eng chiroyligim, mehribon onajonim, siz omadim baxtim, siz tunj tortdim, onajonim, onajonim, siz. Mana boyligim, eng chiroyligim, mehribon onajonim, siz omadim. Onajon tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Musofirlikda yurgan farzandingiz Shohruxjonni qizi uchun bir chiroyli yumshoq o'yinchoq olib kelgandik. Bitta qarsak bilan topshirib qo'yaylik qana qizlariga. Qarsak chalib topshirib qo'yamiz. Endi bitta gitarada jonli ijroda bir sho'x qo'shiq qilsak, onajonim bitta yo bitta o'yin qilib beramiz, ustalik qoladi bir umrga. Ketdik sho'xiga, Oxunjon.
qo'lni chaling, ushal avjidan, davrani kengroq oling, qani qaytadan. Shu xunavoni chaling, ushal avjidan, davrani kengroq oling, qani qaytadan. Yayrab dildan, yayrab baxtidan, otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Yayrab dildan, yayrab baxtidan, otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Menga xudo bergan jona jonlarim, mehrin ayamagan mehribonlarim. Menga xudo bergan jona jonlarim, mehrin ayamagan mehribonlarim. Davlatim, savlatim, eng katta baxtim, otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Davlatim, savlatim, eng katta baxtim, otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. O'ynasin, ey o'ynasin onam. Savlatini ko'ring, fayzini ko'ring. Otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Zavqlanib, shodlanib, qarsa yursanglar, otam o'ynasin. Parang ro'mal boshimda, gençimler karşında, parayron al başında, gençimler karşında. Özün neçe yaşında, özün neçe yaşında, kaybı elen başında, kaybı elen başında. Daladaki paxtani qizlar qildi yagona, daladaki paxtani qizlar qildi yagona. Yaxshi ko'rgan yarimdan, yaxshi ko'rgan yarimdan, shu qiz qildi begona, ey shular qildi begona. Ayvonning savobi labgina yuz mazali, ayvonning savobi labgina yuz mazali. Shu gün akşam gelmezseniz, shu gün akşam gelmezseniz, ko'ngilsizda xopali, ko'ngilsizda xopali. Sallara sallara, hey gördüm ki peri gelir, gelir sallara sallara. Al şunu külünle boyna nazara nazara. Al göz, kala göz, al göz yalvar ha,
voy, voy.